Xo'p, akalarim, opalarim, sizlarga zo'r variantda arzon uy topib qo'ydim. Narxini oldin aytib ketaman. Narxi 159 million so'm. Shiferlangan, gazlari bor, suvlar bor. Ichi sirti sivalgan, hamma narsasi qilingan. Oq oynalar, eshiklar hammasi qo'yilgan. Yarim tayyor holatida uyimiz xudo sotib qo'yilyapti. Video davomida batafsil ma'lumotlarni aytib ko'rsatib o'tamiz. Va bizning YouTube kanalimizga подписка ni bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Sizgadan bizgadan manfaatli bo'ladi. Biz bo'lsa videoni davom etamiz. Xo'p, bo'rimizning manzili Bolshevik Qozoq ovulga kirishda birinchi qo'lda, ya'ni birinchi ko'cha hisoblanadi. 6 sotixli, dokument hamma narsasi soz, surat o'tadi. Notariusda pullaringizni sanashingizlar bo'ladi. Mana shunday yerlardan bor, yana qo'shimcha savasizlar bo'ladi. Dokumentda bor deyilyapti bo'rilarimiz. Bo'rimizdan gaz o'tib turibdi. Trubalarni mana ko'rsangizlar bo'ladi, truba. Mana shu uyimiz xudo xohlasa ichi sirti sibalgan, fundamentlardan baland qilingan. Qo'ng'ichlarnikidan mana ko'rsangizlar bo'ladi. Eshiklardan yaxshi eshiklardan и akfa aynalar qo'yilgan. Qaptallarining, shiferning qaptalining tunuka pollari manaki turibdi. И rekalardan bor manaki ko'rsangizlar bo'ladi. Bo'rimiz bir koridor, ustlarining bostirilishiga e'tibor beramiz. Bu manaki bir xonasi, manaki chiroyli etib qilingan. Qovuq suvollar bilan, to'g'ri rodmont bilan tortarsizlar bo'ladi. Bu yog'imizning yana bir xonasi manaki. И bu yog'imizda yana bir xonasi mana. Ko'rsangizlar bo'ladi, moshina soshni qilib ishlangan ekan. Mana bu yog'imiz ham manaki chiroyli qilib ishlangan. Mana shu o'rimiz xudo xohlasa sotuvga qo'yilyaptir. Bu o'rimizning hamma ma'lumotlarini hozir aytib o'tib ketamiz. Videoni davom ettiramiz. Notariusda pullaringizni sanasangizlar bo'ladi. Hech narsadan muammosi yo'q. Gazlari o'tib turibdi, ulab olsangizlar bo'ldi deyilyapti xudo xohlasa. Xo'p, 159 million so'm aytilyapti narxi. Yana aytishib tortishib kelishadigan yerlari bor. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz. Baraka qilib. Hammaga yaxshi kayfiyat, sizlar bilan Mang'it Maklar kanali.